Barchaga assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar, hurmatli bizni kuzatib borayotgan obunachilarimiz. Xudo xolasa, bugun Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani, ya'ni Chandir mahallasiga yetib kelganmiz, akalar. Ekranda ko'rib turganingizdek, bugun ajoyib tunukafon xizmatlarini sizlarga batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etingizlar. Xudo xolasa, sizlar uchun videolarimizni davom ettirib boramiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilar. Mana bugun Samarqand, Pastdarg'om, Chandir mahallasida tunikafon ishlarini bitirib berdik. Endi sizga yanada qulaylik, Samarqand viloyati Pastdarg'omda yangilik, tunikafon mahsulotlarini bo'lib to'lash ishlarini ham jarayonga qo'ydik. Mana bu yoqda kvadratiga pul minmaydi, to'rtlik tunikadan bo'lgan. Qalin hammasi, sifati zo'r. Lyustralarini bonusga qilib beramiz. Undan tashqari, lyustralardan tashqari kvadratidan 5-10 kvadrat bonus qilib beramiz, xudo xohlasa. Ko'rsatib o'ting, bu yangi fason. Mana shu yerda o'ziga to'rtta lyustra ketgan. Lyustralarni ham bonus. Do'stlar, narxi shu 130 dan 180 gacha bo'ladi. Yana ham kelishtirib, asosiysi sifatli tunuka, qalin, ishimiz sifatli, lisalarimiz, kleylarimiz, ustalarimiz, доставка larimiz hammasi bepul, ichida mutlaqo bepul. Ekrandan nomerlarga telefon qilaverasizlar, qolgan kelishtirib, chiroyli qilib bonuslari bilan qilib beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasiz.